Sen meni urdingmi? Tayingda yotganing esingdan chiqib ketdimi? Tayingda yotganing. O'rtoqlar, bu meni urdimi? Qachon urding? Rosa qanday Тёлка larni anaqasiga, mana bunaqasi bunday tegib qo'yadi, shunaqa ekan. Jalab o'rib ko'karish kerak edi-ku agar. O'rib ko'karib ishish kerak edi-ku удар laringdan. Ikkinchi zarbam yomon kuchli tegdi ya, uxlab qolaysiz qolding a. Oz qolganda uxlab qolarmiding, yo'qmiding, to'g'risini ayt. Uxlab Ko'zing qoldim o'sha ketdi. yerda, nokaut bo'lib qoldim o'sha yerda. Chunki bir ko'zing ketdi-da o'sha paytda. Ha? O'sha payt ko'zing bir ketdi-da. O'sha payt keyin hujumga o'tdimki men ham. Oz qolganda uxlab qolarding a. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, o'shaning uchun sizlarga eng yaxshi maslahat: hech qachon PlayStation o'ynayvermanglar. PlayStation qancha ko'p o'ynasanglar, mana shunaqa xayolparast bir yerlarda bo'ladi xayolinglar. O'shaning uchun.